Assalomu alaykum aziz moto havaskorlar. Siz bilan Kamina Hayot Hidoyatov, Bikenews kanalidamiz va bugun CF Motoning 650 GT modelini unboxing qilib o'tamiz. CF Moto 650 GT modeli uzoq yo'lda komfort bilan katta tezlikda harakatlanish moslashtirilgan model hisoblanadi. Demak, modelimiz unboxingini boshladik. Har doimdagidek unboxingimizni hamplarni ichidan boshlaymiz. Ana endi boltani ochamiz. Ana mototsiklimizning qadog'ini ochamiz, tselofan qadog'ini. Lekin undan oldin mana labavoyimiz tepilib qilingan ekan. Buni ham ochib olamiz. Juda chiroyli. CF Moto. Bel bog'ini ochamiz. Rulimizni o'rnatishdan avval hozir kripleniya yashikni yechib olamiz. Ana rulimizni tayyorlab olamiz. Buni zavodskoy polojeniyasidan mavjud. Buning uchun rulimizni sal o'nga olamiz. Va mana bu liniyani xamutlarni to'g'risiga qo'yishimiz to'g'ri keladi. Mana bu zavodskoy joyi bo'ladi. Undan keyin xohlagan kishi o'ziga qulayroq qilib oladi. Ana endi chap pultlarni o'rnatamiz. Bunda ham spamagatchilar mavjud o'rnatish uchun. Birinchi navbatda hozir pultlarimizni o'rnatamiz. Mana versiyamiz bor. Metka bilan to'g'rilab oldi, ko'rganingizdek. Mototsikl deyarli yig'ilgan holatda kelgan. Ko'rayotganimizdek, bu yerda akkumulyatorimiz, 12 amperchasiga 1 volt, labavoyni kripleniyalari. Так, набор инструменты. Kriptosh elementlari va instruksiyasi 400 bilan 650 GT ga bitta instruksiya bo'lar ekan. Hamda komplektatsiyasini listi va tez yig'u broshurasi.
Demak, zborkamiz davom etamiz. To'rtta boltimizni ham joyiga o'rnatganimizdan so'ng ularni qotirishni boshlaymiz. Ana endi oynalarni ham joyiga qo'yamiz. Juda mazza qilaman materiallari. Yumshoq ishlash juda priyatni. Hozir biz yig'ayotgan CF Moto 650 GT mototsiklimiz premium versiyada bo'lgani uchun buning komplektiga Shadowski kofralar ham kiradi. Bu kofralarni o'rnatish uchun mototsiklda uje tayyor kripleniy sistemasi o'rnatib qo'yilgan. Ushbu kofralarni o'rnatishdan avval mototsiklni kofrasi qanday ko'rinishiga baho berish uchun avvalambor uni slapan pakovkasini ochib dizayniga baho beramiz. Keyin kofralarni o'rnatgan holatda mototsiklning butun dizayniga baho berishimiz mumkin. Demak, boshladik. Kofralarni o'rnatishni tushuntirib o'taman. Juda oson. Bosgandan keyin ochiladi va bu yerda zamochkalar ochiladi avtomatik. Yopgan paytdan zamochka ham quflaydi. Mexanizm juda oson qilingan. Uch oyna endi taqamiz birinchi bu yog'ini, keyin tepasini o'tkazib olamiz. Kofralarni tortib joyiga qo'yganimizdan keyin qaramni tortib qo'yib qo'yamiz. Buni ochish uchun mana bunday ochiladi.
ko'rayotganingiz shart qofralarimiz. Qulf zapasmoy bilan ikkalita. Mototsikl krepyojlarini ochamiz va mototsikl yiqilib tushmasligi uchun operatorimizdan uni strahovka qilishini so'rab qo'yamiz. CFOT 650 GT model bo'yicha unboxingimizni nihoyasiga yetkazamiz. Ko'rayotganingizdek, mototsikl kofralarini o'rnatib qo'ydik. Kommentariyada javoblaringizni kutib qolamiz. Qaysi variantga ko'proq dizayn nuqtai nazaridan chiroyli ko'rinadi, kofralar bilan yoki kofrasizmi? Keyingi videolarda ko'rishguncha aziz do'stlar, xayr salomat bo'ling.